Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana bir bomba internetda pul ishlash mumkin bo'lgan sayt haqida gaplashamiz. Saytning nomi ko'pchilik bilsa kerak, ko'pchilik foydalanyapti ham bundan. Agar bilmaydiganlar bo'lsa, ko'rib o'rganamiz, foydalanamiz. Saytning nomi Audio Planeta, ya'ni Audio Planeta deb nomlanadi. Bemalol Google'dan qidirib topishlar ham mumkin mana. Kiramiz, mana Audio Planeta deb yozsanglar, mana birinchi dayisiga kiramiz, tushunarli? Birinchi dayisiga kirgandan keyin sizlarda quyidagicha oyna ochiladi. Mana xuddi shu oyna ochiladi. Bu oyna ochilgandan keyin mana stat uchastnikom degan joyiga bosasizlar. Bosgandan keyin mana quyidagicha oyna ochiladi. Ya'ni registratsiya mailomani. Bu yerda registratsiyadan o'tasizlar. Mana email degan joyga email, familiya, login hammasi emailni ham kirgizib, tagida mana quyidagicha oyna bo'ladi. Ya'ni robot deganiga galochka qo'yib ketamiz va mana to'rt burchakdagi belgini bosib ya saglasinni bildirib registratsiyani bosasizlar, tushunarli? Undan keyin sizlarga quyidagicha SMS keladi Gmail'laringizga. Mana login parol hammasi ko'rsatilgan bo'ladi. Endi men buni o'chirib qo'ydim. Login parol hammasi ko'rsatilgan bo'ladi. Xuddi shu SMS ga kirsanglar, mana quyidagicha SMS kelgan bo'ladi, ya'ni silka bilan. Mana login parolingizlar bor. Bu yerda aytibdi, shu silkaga bossanglar, o'zlari kodni o'rnatib aktivirovat qilib beradi, tushunarli? Xuddi shu silkani bosasizlar va sizlarda xuddi shunaqa oyna ochiladi. Vash akkaunt uspeshno aktivirovan degan. Bundan keyin mana burchakdagi belgini bosamiz. Belgini bosgandan keyin vhit qilamiz, ya'ni login parolni qaytadan yozib kiramiz. Undan keyin sizlarda mana quyidagicha oyna ochiladi. Mana sizlarda ham xuddi shu kabi oyna ochiladi. Bu yerda biz nima qilamiz? Bu yerda bizga kuniga 25 ta qo'shiq chiqadi. Har kuni 25 ta qo'shiqni eshitib, ya'ni 1 bit 0.1 bit, ya'ni 0.1 bit to'lanadi. Mana men balansimda 0.1 bit bor. Bu yerdagi 1 bit, ya'ni mana boshidagi 1 bitimiz 1 rublga teng, tushunarli? 1 Rossiya rubliga teng 1 bitimiz. Xo'p, 25 ta qo'shiq bir kunda eshitishimiz mumkin. Bu qo'shiqni eshitish ham shart emas. Shunday playni bosib qo'yib ovozini pasaytirib qo'ysanglar, o'z tugagandan keyin, hozir uni ham ko'rsatib o'taman. Bir ikkita qiladigan ishi bor. Shuni qilsanglar, sizlarga pulni to'lab beradi. Tashqari yana pul ishlash mumkin bo'lgan joylari bor. Ya'ni mana kategoriyaga kirib ko'rsataman sizlarga, qaranglar. Kategoriyaga kirganingizda, sizlarda ham xuddi shu oyna chiqadi. Mana aytayapti, kurs 1 bit 1 rossiyskiy rublga teng deyapti. Tushunarli? 1 bitimiz bizda 1 rossiyskiy rubliga teng ekan. Bu yerda qaranglar, biz birinchi kirganimizda kategoriyamiz novdi kategoriya, ya'ni novichok. Bu yerda bitta qo'shiqqa bizda 0.1 bit to'laydi, tushunarli? A kategoriyamizda A ga ko'taradigan bo'lsak, bizda bitta qo'shiqqa 0.40, ya'ni 0.40 bit, ya'ni rublda hisoblasanglar ham 0.4 rubl bo'ladi. B kategoriya bor, C va hokazo kategoriyalar juda ham ko'p. Bu kategoriyalarga qanday o'tamiz degan savol bor. Mash qo'shiqlarni yig'ib, mana 350 bit bo'lganda A kategoriyani yoki B kategoriyani va hokazo sotsanglar bo'ladi. Lekin maslahatim, mana F kategoriyagacha, mana F kategoriyani ko'ryapsizlar, 5000 bit yig'ish kerak ekan, shuni yoqishingizni so'rab qolaman. 5000 bitgacha erinmasdan yig'saylar, F kategoriyani oladigan bo'lsanglar, mana har bitta qo'shiq uchun sizlarga salkam 6 rubl to'laydi. Tushunarlimi? 6 rubl degani bu bir kunda 6 rubl bitta qo'shiqqa bo'ladigan bo'lsa, 25 ta qo'shiqqa qancha bo'ladi? Hop, 150 rubl to'laydi. Ya'ni bir kunda 150 rubl topsanglar bo'ladi degani. 25 ta qo'shiq eshitamiz va 150 rubl sizlarniki bo'ladi. Keyin bundan tashqari yana F kategoriyaga yetib borganingizdan keyin sizlarda shunday narsalar ham ochiladi, ya'ni plus tomonlar. Mana zarobotik na video degan joyini ko'ryapsizlar. Xuddi shu joyiga kiradigan bo'lsak, mana bitta videoga, ya'ni bir kunda 25 ta video ko'rishingiz mumkin. Maksimum 25 ta video ko'rishingiz mumkin. Chegarasi bor-da. Bitta videoga 3 rubldan to'laydi. Mana 3 bit deyapti. 3 rubldan to'laydi. Bu degani bir kunda video ko'rib 75 rubl ishlasanglar bo'ladi. Boyagi 75 ga, hozirgi 75 ga boya 150 ni qo'shadigan bo'lsak, 225 rubl bir kunda ishlasanglar bo'ladi. Bir kunda. Bundan tashqari F kategoriyaga yetib borsanglar, mana zarobotik na foto degan joyi bor. Shu joyga kiradigan bo'lsak, mana 50 ta rasm ko'rishganingizga, oddiygina bitta rasm ko'rganingizga 1 rubl to'laydi. Bir kunda 50 ta rasm ko'rishingiz mumkin. Bu degani yana plus
50 rubl ishlashini mumkin bir kunda. 225 rublga 50 ni qo'shadigan bo'lsak, 275 rubl bu bir kunda bo'ladi. Bir kunda 275 rubl topsanglar bo'ladi. Joyingizga qolmasa like bosishni unutmanglar. Undan tashqari Popolnit degan joyi bor. Ko'pchilik shu Popolnitni bosib F kategoriyani o'zlari sotib olib, keyin pul ishlashni boshlaydi. Tushunarlimi? F kategoriyani mana 5000 rubl soladi, aktivirovat qiladi. Undan keyin pul ishlashni boshlaydi. Ko'pchilik shunaqa qiladi, lekin sizlarga buni maslahat bermayman. Endi pul yechadigan joyini ham ko'rsatib ketsam. WeVest degan joyiga kiradigan bo'lsak, bu yerda bemalol Payeer yoki Kiwi orqali pulingizni yechishingiz mumkin. Minimalka summasi bor Payeerda. 1 bit, ya'ni 1 rubl, minimum 1 rubl yechsangiz bo'ladi Payeerda. Agar Kiwi deb yechmoqchi bo'lsangiz, pulingizni minimum summasi 250 rubl. Kiwi'da boshqacharoq, ya'ni kattaroq summa yechiladi. Payeerda esa, mana ko'ryapsizlar, 1 rublgacha bemalol yechsangiz bo'ladi. Mana u joyiga, mana kirsanglar birinchisiga Payeer degani tanlaysizlar. Agar Payeerda yechmoqchi bo'lganlar, summani kirgizasizlar, qanchadir miqdorni yechmoqchi bo'lsangiz, mana nomer kashilka ili karta degan joyiga Payeerda raqamini kirgizasizlar. Mana o'zi aytayapti kursda 1 bit 1 rossiyskiy rubl. Keyin zakazat vivodni bossanglar, o'zlari pulni tushirib beradi. Tushunarli? Mana qancha vaqtda tushirib berishini ham aytayapti. Techeni 24 часов deyapti. Ya'ni bir kun uzoq bilan bir kunda pulni tushirib berar ekan. Har birta qilgan pulingizni yechishingiz uchun ketadigan vaqti, ya'ni bir kun ekan, bor yo'q. Endi pulni qanday ishlashni ko'rsatib o'taman. Xo'p, qaranglar. Mana shu joyda mana qo'shiqni boshlash joy tugmasi bor. Mana masalan, playni bosadigan bo'lsam, qo'shiq boshlandi. Men ovozimni pasaytirib qo'yganman. Qo'shiq boshlandi. 3 minut, 3.5 minutdan keyin qo'shiq tugaydi. Bu yog'iga nima qilish kerakligini ham sizlarga hozir ko'rsatib o'taman. Bu qo'shig'imiz tugaguncha biz sizlarga hozir 275 rublni qancha bo'lishini, o'zbek so'mida qancha bo'lishini ham ko'rsatib o'taman. Qaranglar. 275 rubl bir kunda topsanglar bo'ladi dedim. Demak, bir oyda qancha bo'lishini ko'rsataman. Mana 8250 rubl. 8250 rubl bu bir oyda o'zbek so'mida qancha bo'ladi? Hozir ko'ramiz. Xo'p, bizda 142, ya'ni 142 so'mga teng 1 rubl. Demak, 140 ga ko'paytiraman, ya'ni minimalka summasini ko'rsataman sizlarga. Mana bir oyda 1 155 000 spokoyno topsanglar bo'ladi. Qachonki F kategoriya bo'lsa sizlarda, tushunarli? Agar F kategoriyani sotib oladigan bo'lsanglar, mana bir oyda pulini chiqarib olsanglar ham bo'ladi. Undan keyin sizlarga toza foyda qolaveradi. 1 million 155 000 so'm. Umuman olganda, bir oyda 1 million bemalol topsanglar bo'ladi degan narsa bu. Agar F kategoriyani sotib olsanglar yoki bo'lmasam yetib boradigan bo'lsanglar, lekin 5000 rubl, ya'ni bitga yetib borish juda ham qiyin narsa. Agar sizlar novichokda bo'lasizlar-ku, birinchi kirganda, F kategoriyaga yetib borish qiyin. Agar sotib oladigan bo'lsanglar ham mana bir oyda bemalol pulni chiqarib olasizlar. 5000 rubl bizda, 5000 rublimiz qaranglar. Mana 5000 rublimiz bizda qancha bo'ladi? 700 ming so'm. Sizlar bir oyda 1 million 100 ming topyapsizlar, demak 400 ming foyda sizlarga qoldi. Keyingi oyga uji sizlarga 1 million 155 ming so'm sof foyda bo'lib qoladi. Bemalol har oy 1 million 155 mingdan topsanglar bo'ladi. Video ko'rasizlar, qo'shiq eshitasizlar va 50 rasm ko'rsanglar sizlarda 1 million 155 ming bir oyga hisoblaganda bemalol chiqib turibdi. Men minimalka summani hisoblab ko'rsatdim sizlarga. Xo'p, endi qaytamiz saytga. Mana saytimizda 2 minut 42 sekund o'tibdi. Mana qo'shig'imiz ham oxirlab qoldi. Qo'shig'imiz tugagandan keyin bu yerda yoqqan bo'lsa like, bo'lmasa dislike qo'yishingiz mumkin. Endi men like bosdim. O'z birinchisida eshitganingizda sizlarda qanaqadir nomerni kirgizish so'raydi. Shu nomerni kirgizasizlar, undan keyin to'laydi. Birinchisida, ikkinchisida u narsa so'ralmas ekan. Mana ko'ryapsizlar, menda ikkita qo'shiq eshitilgan deyapti mana. Proslushana 2 deyapti. Endi tepaga chiqadigan bo'lsam, mana boya 0.001 edi, mana 0.002 bo'ldi. Shu tariqa yig'sanglar bo'ladi. Olasizlar, popolnit qilib F kategoriyani sotib olinglar. Har oyda 1 million 155 mingdan pul ishlashingiz mumkin ekan. Ja unaqa ko'p vaqtingizlar ham ketmaydi. Videomiz yoqqan bo'lsa bitta like bosib, kanalimizga yangilar bo'lsa obuna bo'lib qo'yamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.